Assalomu YouTube foydalanuvchilari. Mana sizlar bilan bugun ko'rsatib o'tadigan narsalarimiz Belmondo va koreyskiy shtampillar bo'ladi. Bahorgi velvetlar haqida gaplashamiz. Ketdik. Bularning narxlari 70 ming so'mdan, bo'yi 1.1 lozimi bilan bemalol ko'rib zakaz qilaverasizlar. Pastdagi nomerlarga like va podpiska bosib qo'ying. Yana video sizga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Bu 65 ming, buni bo'yi kalta, mana ko'rib turibsizlar. Narigi Leon kofta yubkamiz 110 ming. Kofta yubka. Bularimiz 75 ming, o'sha bo'yi 1.1. Mana ularimiz esa 60 mingdan berib yuboryapmiz. Mana bemalol dvoyka. Razmerlari 48 dan 54 gacha bemalol tushaveradi, bor. Aziz obunachilar, keladimi deganlarga hamma viloyatga, mana filiallarga jo'natib yuboryapmiz. Bemalol zakaz yozib aloqaga chiqaverasizlar. Mana bularimiz aziz obunachilar, bularimizning narxi 60 ming so'mdan, razmerlari 48 dan 54 gacha. Pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bugungi kunda eng yaxshi ketib turgan narsalarimizdan bittasi Dior dvoykalarimiz. Bularimizning narxi 85 ming so'mdan, bahorgi velvet. 6 xil rasvetkasi bor. Kommentariyaga yozinglar, yana nimani obzor qilib chiqaylik. Bularimiz 110 ming so'mdan yangilik. Kofta yubka Belmondo 100 ming so'mdan kombinatsiya qilingan.